Assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam yana haj etildi. Fransiyaning Charlie Hebdo jurnali Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam karikaturalarini qayta bosdi. Satirik jurnal xuddi shu karikaturalar sabab 2015-yilda halokatli terrorchilik hujumi nishoniga aylangan edi. Bu voqealar O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimov e'tiboridan ham chetda qolmagandi. Hujum 10 dan ortiq insonning umriga zomin bo'lgan. Taniqli hajvchilar, jurnalistlar ham o'lgan. Terrorchilik amali Fransiyada yana qator hujumlarga turtki bergan. Ular ham qurbonlarsiz kechmagan edi. Bugun 2 sentyabr kuni Fransiyada ilk hujum bilan bog'liq sud ishi boshlanadi. Unda 14 gumondor hozir bo'ladi. Hujum 2015-yilning 7 yanvar kuniga to'g'ri kelgan. Sudlanuvchilar esa 2 nafar hujumchiga uni amalga oshirishda ko'mak berganlikda ayblanishmoqda. Ularning 3 nafari sirtdan sudlanadi. Charlie Hebdo ana shu mahkama jarayoni arafasida Islom dini payg'ambari hajv qilingan karikaturalarni qayta bosishga qaror qilgan. Karikaturalar jurnal so'nggi sonining muqovasida aks etgan. Bularning barchasi o'sha uchun sarlavha asosida chop qilingan. Jurnal tahririyatining aytishicha, 2015-yilgi hujum ortidan bu karikaturalarni qayta chop etishlarini ko'p bor so'rashgan. Ammo amaldagi qonunchilik izn bersa-da, hamisha bu ishdan bosh tortib kelishgan. Chunki buning uchun ma'nili va bahs-u munozaralarga turtki berajak yaxshi asos lozim deb bilishgan. 2020-yilgi terrorchilik hujumlari bilan bog'liq mahkama jarayoni boshlanajak bir haftada esa karikaturalarni qayta chop etishni o'zlari uchun muhim deb topishgan. Islom dini payg'ambari hajv qilingan bu karikaturalar hamisha musulmonlarning keskin, qahrli munosabatlariga sabab bo'lib kelgan. Ular birinchi bor Daniyada bosilgan, Charlie Hebdo'da 2006-yilda bo'y ko'rsatgan. 2015-yilda radikal islom tarafdorlari ekanliklari aytilgan 2 aka-uka jurnal tahririyatining Parijdagi binosiga hujum qilishgan. 48 soatning ichida yahudiylarning supermarketi ham nishonga olingan. Bu yerda ham 5 kishi o'ldirilgan. Hujumchilarning o'zlari politsiya kuchlari tomonidan otib tashlangan. Bugun 2 sentyabr kuni boshlanajak sudda esa ularga ko'mak berganlikda ayblanayotganlar hozir bo'lishadi. Charlie Hebdo'ning maxsus soni xuddi ana shu sanaga bag'ishlangan va bosma shakldagisi aynan bugun sotuvga chiqadi. Onlayn nusxasi kecha, seshanba kuniyoq e'lon qilingan. Biz hech qachon taslim bo'lmaymiz, deb yozgan nashr bosh muharriri. Sud ishining shu yil mart oyida bo'lib o'tishi kutilgan, biroq global koronavirus pandemiyasi bois ortga surilgan edi. Xabarlarga ko'ra, mahkama tinglovi 10 noyabrga qadar davom etadi. Bu so'nggi 3 yil ichida Fransiya hududida sodir etilgan terakt yuzasidan bo'lib o'tayotgan ilk mahkama jarayoni bo'ladi. Bundan tashqari video tasvirga ham olinadi. Bunaqasi esa Fransiya tajribasida bo'lmagan. 2015-yilgi hujum butun Fransiyani zil titratgan. Men Charlie harakatiga ham turtki bergan. Millionlab kishilar yurishga chiqishgan. Ularga boshqa davlat fuqarolari ham qo'shilishgan. Ayni paytda Islom diniy payg'ambari hajv qilingan karikaturalarga qarshi dunyoning ko'plab musulmon davlatlarida ham ommaviy norozilik namoyishlari kuzatilgan. Xuddi o'sha yilning 19 yanvarida Grozniy shahrida uyushtirilgan norozilik aksiyasida qariyb 1 million kishining ishtirok etgani aytilgan. 23 yanvarda esa Qirg'izistonning O'sh shahrida Biz payg'ambarni sevamiz nomli aksiya uyushtirilgan. O'zbekiston musulmonlar diniy idorasi va din ishlari qo'mitasi ham o'shanda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam hajv qilingan karikaturalarning Charlie Hebdo'da chop etilishini qoralagan. O'zining veb sahifalarida Charlie Hebdo yoki shayton xilasiga aldanganlar nomli maqolasini chop etgan. Bu voqealarga mustaqil O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimov ham o'zining e'tiborini qaratgan edi. Oliy Majlis Senatining 2015-yil 22 yanvar kungi majlis
ustida kutilmaganda Parijdagi voqealarga munosabat bildirilgan. Bu kabi soxta o'yinlarning barchasi xo'ja ko'rsinga, hammasi o'ziga soxta obro' topish uchun bo'lyapti, degan edi O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimov. Karimovga ko'ra, diniy masalani o'rtaga qo'yish, diniy masalani siyosiylashtirish, din hisobidan obro' topishga urinish bu birorta dinga yoqmaydi. Men sizlarga aytsam, bu o'yinning tomirida, negizida nimalar bo'layotganini, kimlar buni tashabbuskori bo'layotganini, buning orqasida qanday chuqur maqsadlar turganini e'tibor bering. Dunyoda tinchlik yana mustahkamlanib borayotganida bitta shunaqa bemaza ish chiqib turadi, deb aytgan edi Islom Karimov O'zbekiston Senatining majlisida. Islom Karimovning nazarida bu voqealar populizm va o'ziga obro' topish uchun, kerak bo'lsa, o'ziga saylovlarda ko'proq ovoz olish uchun tashkillashtirilgan. Islom Karimov o'zining nazaridagi bu o'yinni kim tashkillashtirgani haqida ochiq gapirmagan. Bu masalada kutilmagan chiqishini kutilmagan tarzda yakunlagan O'zbekistonning birinchi prezidenti Karimovga ko'ra, mana shunday o'yinlar uchun muqaddas islom dinidan foydalanayotganlarni Xudo u dunyoda ham, bu dunyoda ham kechirmaydi. 2015 yil 7 yanvar kuni Parij shahridagi Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam hajv qilingan karikaturalarni chop etgan Charlie Hebdo jurnali tahririyatiga hujum qilingan edi. Avtomat bilan qurollangan 3 kishi, jumladan aka-uka Said va Sherif Quayshi, jurnal tahririyati qo'riqchilari va bino ichkarisida bo'lgan insonlarni o'qqa tutganlar. So'ng hodisa joyidan qochib yashiringanlar. Hujum oqibatida 12 inson, shu jumladan jurnal bosh muharriri va bir necha karikaturachisi halok bo'lgan. 11 kishi jarohatlangan. 9 yanvar kuni aka-uka Quayshiylarga birdamlik ma'nosida Amide Kulibali supermarketda insonlarni garovga olgan. O'sha kuni aka-uka Said va Sherif Quayshiylar Parijdan 50 km uzoqlikdagi shaharchadagi bosmaxonada bir insonni garovga olganlar. Keyinroq ular otib o'ldirilgan edi. Parij supermarketidagi maxsus amaliyot chog'ida Amide Kulibali ham otib o'ldirilgan. 11 yanvar kuni Parij shahrida Fransiyadagi so'nggi kunlardagi xurujlar qurbonlariga birdamlik maqsadida yurish tashkillashtirilgan. Bu yurishda dunyoning 40 mamlakat rahbarlari ishtirok etishga qaror qilganlar. Al-Qoidaning Yamandagi bo'limi Parijdagi xurujlarni o'z bo'yniga olgan edi. 2015 yil 10 yanvardan 11 yanvarga o'tar kechasi noma'lum shaxslar Germaniyaning Gamburg shahridagi Fransiyadagi Charlie Hebdo satirik jurnalining Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam hajv qilingan karikaturasini ko'chirib bosgan Gamburger Morgen Post ruznomasi tahririyati binosiga ichiga yonilg'i to'ldirilgan idish otganlar. Politsiya xabar qilishicha, hodisa tungi soat 2lar atrofida ro'y bergan. Tahririyat binosi derazasiga tosh otib sindirilgan, so'ng ichiga yonilg'i to'ldirilgan, idish otilgan. Xabarlarga ko'ra, ruznoma arxivi joylashgan xonani alanga qoplagan. Gamburger Morgen Post jurnalistlarining aytishicha, ayrim hujjatlar yonib ketgan. Politsiya 2 xonaga o't ketgani, biroq yong'inni o'chirishga muvaffaq bo'linganini aytgan. Hech kim jarohatlanmagan. Gamburg politsiyasi hodisadan ko'p o'tmay, shu yaqin atrofda bo'lgan 2 shaxsni hibsga olgan. O'z binosiga o't qo'yilgani haqida o'zining veb-saytida xabar tarqatgan Gamburger Morgen Post so'nggi hodisaning fransuz jurnali karikaturasini ko'chirib bosish voqeasiga bog'lamaslikka qaror qilgan. 2013 yilda ham Charlie Hebdo jurnali Fransiya hukumati ogohlantiruvlariga qaramay Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni hajv qiluvchi karikaturalarni o'z sahifasida e'lon qilgan edi. Jurnal Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni hajv qiluvchi 64 sahifali karikaturalar to'plamini chop etgan. Jurnal bosh muharriri karikaturalar bosilishi haqida bir necha kun oldin ma'lum qilgan edi. Fransiya hukumati matbuot vakili esa hozir bunday suratlarni bosishning mavridi emas. Bu olovga moy purkashdan boshqa narsa emas, deya karikaturalarni nashr etmaslik haqida ogohlantirgan edi. Fransiya hukumatining ogohlantiruvlariga qaramay, jurnal 2013 yil 2 yanvar kuni karikaturalarni chop etgan edi. Jurnalning bosh sahifasida oq kiyim kiygan va cho'lda tuya yetaklab ketayotgan odam tasvirlangan.
Biz Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallam hayotlarini musulmon asarlariga muvofiq ravishda chizib chiqdik. Hech qanday qo'shimcha hajf yo'q edi, deyiladi Haftanoma veb sahifasida. Charlie Hebdo haftaligi avval ham bir necha marta Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam karikaturalarini chop etgan. 2007-yil Daniyada chiqadigan jurnaldan Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam hajf qilingan 12 suratni ko'chirib bosgani musulmon dunyosida katta noroziliklarga sabab bo'lgan edi. O'shanda Parijdagi ikki islom tashkiloti jurnalni irqchilikda ayblab sudga bergan, lekin mahkama ularning talabini qondirmagan edi. 2012-yil sentyabr oyida ham Charlie Hebdo Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam hajf qilingan suratlarni chop etgan va bu dunyo bo'ylab musulmonlar g'azabiga uchragan edi. Buning ortidan Fransiya hukumati ayrim davlatlardagi vakolatxonalarni vaqtincha yopishga majbur bo'lgan edi. Charlie Hebdo'ning 2015-yil yanvar oyidagi sonida esa Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam yig'layotgan holda tasvirlangan. Haftada 60 ming nusxada chiquvchi jurnalning bu soni adadi kamida 3 million bo'lib, bir necha soatda sotilib ketgan. Nashriyot ingliz, ispan, arab va fransuz tillarida yana 2 millionta nusxa chiqargan. Jurnal ilk bor AQShda ham sotuvga chiqarilgan. Turkiya politsiyasi Charlie Hebdo'ning yangi sonida chop etilgan ayrim karikaturalarni o'zida bosib chiqarmoqchi bo'lgan Jumhuriyat gazetasi idoralari xavfsizligini kuchaytirgan. Asosan ateistlar ishlovchi jurnal dinga qarshi karikaturalar chiqarib turadi. Xurujlardan so'ng uning ijodiga qiziqish kuchaygan.